لم تكن الثورة في يوم من الأيام دون أن تكونوا عمودها الفقري. Zulm va xorlikda o'lgandan ko'ra shahidlikni afzal ko'ramiz. Bu so'zlar Tehronda o'ldirilgan Hamas siyosiy byurosi raisi Ismoil Haniya o'rniga Hamasning yangi rahbari etib tayinlangan Yahyo Sinvarga tegishli. Eron Haniyaning o'limi uchun Isroildan qasos olishni aytib charchamayotgan bir paytda Siyonistlarning birinchi raqamli dushmani Qarshilik harakatining 7-oktyabrdagi Al-Aqso to'foni operatsiyasi tashkilotchilaridan biri uning manzili haqidagi ma'lumot uchun Isroil tomonidan $400,000 va'da qilingan Yahyo Sinvar Hamas boshqaruviga keldi. Siyonist tahlilchi Avi Issacharov bosqinchilarining tashvishini ifoda etib, Hamas boshqaruvi uchun eng xavfli odamni tanladi deb yozdi. Isroil razvedkasidan sobiq ofitser Michael Melshtein esa Hamasdan eng ko'p tushuna olmaganimiz Yahyo Sinvar edi. U har doim eng katta aldovlarda muvaffaqiyat qozongan ayyor, juda makkor odam edi dedi. Xo'sh, bosqinchilarning qo'rqinchli tushiga aylangan, Hamas xavfsizlik xizmatiga asos solgan, siyonistlar tomonidan uning 9 joni bor deb ta'rif beriladigan Yahyo Sinvar kim o'zi? U nima uchun Falastin ozodlik harakatining yetakchisi maqomiga loyiq ko'rildi? Asbaha lada abnaika fi kataib ash-shahid Izzuddin al-Qassam va ghayrihim min fasail al-muqawama. Mi'at as-sawarikh laysa grad 20 kilo. وإنما مئات الصواريخ في الرشقة الواحدة يدكون بها تل أبيب. Yahyo Ibrohim Hasan Sinvar 1962 yil 7-oktyabrda G'azo janubidagi Xon Yunus qochqinlar lagerida tug'ildi. Ma'lumotlarga ko'ra, Sinvarning oilasi hozirda Isroil janubida joylashgan Ashkelonda yashagan. Ular 1948-yilgi Arab-Isroil urushi paytida uy-joylarini tashlab ketishga majbur bo'lishgan. Bunga siyonistlarning ilgari Al-Majdal nomi bilan atalgan shaharni bosib olishi va haqiqiy yer egalarini o'z tuproqlaridan quvgani sabab bo'lgan. Sinvar Xon Yunusdagi o'g'il bolalar maktabini tamomlagach, G'azo Islom universitetiga o'qishga kirdi. Talabalik davri unga tajriba va bilim olishga yordam berdi. Bu esa Sinvarning Hamas harakati asos solinganidan keyingi hayotida as qotdi. U 1982-yilda universitetda tahsil olib yurgan paytida ishg'olga qarshi norozilik namoyishlarida qatnashgani uchun Isroil tomonidan hibsga olingan. Qamoqxonada ko'plab falastinlik faollar bilan tanishgan. Shundan so'ng o'z hayotini Falastin ozodligiga bag'ishlashga qaror qilgan. 1985-yilda ham Sinvar sud qilinmasdan 8 oy qamoqda saqlangan. 1986-yilda u Xolid al-Hindi va Ravhi Mushtaha bilan birgalikda harakat asoschisi Shayx Ahmad Yosinning buyrug'iga ko'ra Al-Majid xavfsizlik tashkilotiga asos soladi. Uning vazifasi Isroil razvedkasi va xavfsizlik xizmatlarini kuzatishdan tashqari, siyonistlarning agentlari va josuslarini fosh qilishdan iborat edi. Sinvar 1988-yilda 2 Isroil askari va 4 nafar falastinlik sotqinni o'ldirishda ayblanib, 4 marotaba umrbod qamoq jazosiga hukm qilinadi. Shuningdek, u qamoqxonadan bir necha bor qochishga uringani uchun qattiq jazolangan. Yahyo Sinvar nafaqat yetakchiligi, balki og'ir damlarda o'zining qat'iyatini namoyon etishi va sinmasligi bilan ham tanilgan. Umrining 23 yilini siyonistlarning qamoqxonalarida turli zulm va qiynoqlar ichida o'tkazganligiga qaramay, Sinvar izlanishdan to'xtamagan. Yahyo Sinvar o'zining qamoq muddatini o'qish va o'rganishga sarfladi. Bu vaqt ichida u ibroniy tilini o'rganadi va yahudiylar mentalitetini tushunishga harakat qildi. U siyosat, xavfsizlik va adabiy sohalarda qator kitoblarni yozdi va tarjimalar qildi. Misol uchun, uning 2010-yilda nashr etilgan Shon Sharaf asarida Shin Bet Isroil ichki xavfsizlik xizmatining ma'lumot to'plashi, agentlarni tayyorlashi va yollashi shafqatsiz tergov usullarining insonga jismoniy va ruhiy ta'siri yoritilgan. Karmi Gillonning xabarlar orasidagi Shin Bet kitobining tarjimasida ham
sionistlarning kirdikorlari oshkor etilgan. Hibsdagi davrida ham Sinvar Hamas mahbuslarining oliy rahbariyati qo'mitasini boshqargan va bir qator ochlik e'lonlari, jumladan 1992, 1996, 2000 va 2004 yillardagi Isroil kuch ishlatar tuzilmalarining zulmlari paytida qamoqxona xizmati bilan qarama-qarshiliklarni boshqargan. U 2 marta Ashkelondagi Majdal va Ramla qamoqxonasidan qochishga uringan, ammo bu urinishlari muvaffaqiyatsiz yakunlangan. U Majdal, Hadarim, Saba va Nafha kabi bir nechta jazoni ijro etish muassasalariga ko'chiriladi va 4 yilni bir kishilik kamerada o'tkazadi. Bu vaqt mobaynida u qorin og'rig'idan azoblanadi va qon qusa boshlaydi. U hibsda saqlanayotgan paytida sog'lig'i bilan bog'liq muammolardan aziyat chekadi. Harorati keskin ko'tarilib, ahvoli og'irlashadi. Mahbuslarning katta bosimi tufayli u tibbiy tekshiruvdan o'tkaziladi va miyasida o'simta borligi aniqlanadi. Shu sabab Sinvar 7 soat davom etgan jarrohlik amaliyotini boshdan kechiradi. 2006 yilda Hamasning Al-Qassam bo'linmasi tomonidan uyushtirilgan maxsus operatsiyada 2 sionist terrorchisi o'ldiriladi va Gilada Shilat ismli askar asirga olinadi. U 5 yil davomida Hamas qo'lida asirlikda saqlanadi. Bosqinchilar 2011 yilda Gilada Shilat evaziga minglab falastinliklarni ozod qilishga qaror qiladi. Ular orasida Yahyo Sinvar ham bor edi. Ozodlikka chiqqach Sinvar Hamas harakatining 2012 yilgi ichki saylovlarida siyosiy byuro a'zoligiga saylandi. U shuningdek harbiy qanot Izzatdin al-Qassam brigadalari boshqaruvini o'z zimmasiga oldi. Uning umrining asosiy qismi Isroil qamoqxonalarida o'tganligi uchun u 2011 yil, ya'ni 49 yoshida uylanadi. Ayniqsa Sinvar 2014 yilda Isroilning G'azoga qarshi 7 haftalik agressiyasi chog'ida harakatning siyosiy va harbiy tomonlarini muvofiqlashtirishda muhim rol o'ynadi. 2015 yilda sionistlarning homiysi bo'lgan AQSh ham Yahyo Sinvarni eng ko'p qidirilayotgan xalqaro terrorchilar ro'yxatiga kiritdi. Uning uyi bir necha bor bombardimon qilindi. Ishg'or samolyotlari tomonidan butunlay vayron qilindi. U esa vayron bo'lgan uyning oldida kulgan holatda suratga tushadi. Bu esa islom dushmanlari qanchalik harakat qilmasin, Alloh asragan bandasini yo'qota olmasligiga yana dalil bo'lib tarixda qoldi. Dushmanlar Sinvarning ehtiyotkorligi, ko'p gapirmasligi, omma oldida kam ko'rinishi sababidan uni yo'qota olishmayotganini bahona qilishdi. Hamas yetakchisini yo'q qilish Isroilning G'azo sektoridagi harbiy amaliyotining eng ko'p muhim strategik maqsadlariga aylandi. 2023 yilning 14 noyabrida Britaniya hukumati Hamas yetakchilari, jumladan Yahyo Sinvarga qarshi sanksiyalar joriy qildi. 2023 yil 30 noyabrida Fransiya hukumati Sinvarning aktivlarini 6 oyga muzlatish to'g'risidagi farmon chiqardi. 2023 yil 6 dekabrda Isroil bosh vaziri Binyamin Netanyahu Isroil armiyasi kuchlari Sinvarning uyini qurshab olgani bilan maqtandi. Biroq qotillar Sinvarni o'ldirisha olmadi. Hamasning yangi rahbari Yahyo Sinvar hammasidagi Ismoil Haniyadan farqli o'laroq bosqinchilarga qarshi murosasizligi bilan tanilgan. Bu esa AQSh va Isroil bosqinchilari yanada ko'proq begunoh insonlarni qonini to'kish orqali musulmonlarning zaiflashtira olmayotganini, aksincha o'zlariga nisbatan qarshilik va nafratni kuchaytirayotganini anglatadi. Demak, bizda hozircha shular. Azon Globalni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.